o'zbekiston bosh prokurorining sobiq o'rinbosari ustidan jinoyat ishi ochildi abdulla iskandar lavhasi o'zbekiston bosh prokurorining sobiq o'rinbosari qirq besh yashar adliya polkovnigi ulug'bek sunnatov ustidan jinoyat ishi ochilgan sunnatov joriy yilning yigirma to'rtinchi fevralda o'zining toshkentdagi hovlisida prokuratura xodimlari guruhi tarafidan qo'lga olinib prokuratura binosida so'roq qilinmoqda ikki ming o'n yettinchi yil oxiridan boshlab toshkent viloyat prokurori bo'lib ishlagan ulug'bek sunnatov joriy yilning beshinchi yanvarida o'zbekiston prezidentining topshirig'i bilan ishda yo'l qo'ygan jiddiy kamchiliklari uchun lavozimidan ozod qilingan edi o'z ishiga mas'uliyatsizligi xizmat vazifasiga nisbatan sovuqqonligi faoliyatida yo'l qo'ygan xato va kamchiliklari bois toshkent viloyati prokurori ulug'bek sunnatov egallab turgan vazifasidan ozod etildi o'zbekiston bosh prokuraturasida ishlaydigan va ismi aytilishini istamagan xodimning bildirishicha yigirma uchinchi fevral kuni hibsga olingan sobiq bosh prokuror qodirov ishi doirasida ushlangan ulug'bek sunnatov ushlangani va hozir bosh prokuratura binosida so'roq qilinayotganligini aytgan o'zbekiston kuch shlatar tizimlaridan birida ishlaydigan zobitga ko'ra bosh prokurorning sobiq o'rinbosariga nisbatan jinoyat kodeksining hokimiyat yoki mansab vakolatini suiste'mol qilish ikki yuz beshinchi modda va pora olish ikki yuz o'ninchi moddalari bo'yicha nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etishda gumon ulanmoqda shuningdek ulug'bek sunnatov o'zbekiston milliy paralimpiya assotsiatsiyasi raisligidan ham ozod qilingan ayni idora mulozimi yigirma oltinchi fevral kuni ozodlik muxbiriga bunday dedi ulug'bek jalilovich lavozimidan ozod qilindi u kishi ustidan jinoyat ishi ochilib qamoqqa olingandan keyin tezgina majlis o'tkazib milliy paralimpiya rahbarligidan ozod qildik dedi uyushma vakili o'zbekiston bosh prokuraturasi matbuot xizmati xodimi vohid sharofovning yigirma oltinchi avgust kuni ozodlikka aytishicha rashid qodirov ishi doirasida ushlab turganlar haqidagi ma'lumotlar tergov siri bo'lgani bois oshkor qilinmaydi ozodlik muxbirining bosh prokurorning sobiq o'rinbosari ulug'bek sunnatov ushlandimi degan savoliga sharopov men buni inkor qilmayman deb javob berdi o'zbekiston milliy olimpiya qo'mitasida ishlaydigan va ismi sir qolishini istagan mulozimning yigirma oltinchi fevral kuni ozodlikka aytishicha sobiq bosh prokuror rashidjon qodirov o'zbekiston mh'si sobiq raisi rustam inoatovga qarshi bergan ko'rsatmasidan keyin ulug'bek sunnatovni ushlash haqida bosh prokuratura farmoyish bergan yaqinda shavkat miromonovich ko'cha jargonida ichkariga olingan amaldorlar bulbuldek sayrayotgani haqida gapirgan edi eshitgandirsiz sobiq prokuror ham hozir bulbulday sayratilib yangi yangi amaldorlarni ichkariga olinishiga sabab bo'lyapti sunatovni ham uning ko'rsatmasiga ko'ra ichkariga olishdi deya iddao qildi mulozim adliya polkovnigi ulug'bek sunnatov ikki ming o'n to'rtinchi yilgacha qashqadaryo viloyat prokurori bo'lib ishlab kelgan ikki ming o'n to'rtinchi yilda sunnatov o'zbekiston prezidenti farmoniga binoan o'sha vaqtda o'zbekiston bosh prokurori bo'lib ishlagan va shu kunlarda poraxo'rlikda gumonlanib hibsda qolayotgan rashidjon qodirovga o'rinbosar qilib tayinlangan edi